Supraga ko'p jihatdan insoniyat faoliyati bilan chambarchas bog'liq. Ammo hozirgi kunga kelib kundalik ehtiyoj uchun daraxtlarning kesilishi, suv yoki yerdan unumli foydalanmaslik, jonzotlarning noqonuniy ovlanishi singari salbiy holatlar uning izdan chiqishiga sabab bo'lmoqda. Kuni kecha brakonyerlardan olib qo'yilgan qushlarni ochiq tabiatga qo'yib yuborish tadbiri bo'lib o'tdi. Hozir aynan shu haqda. Marhamat. Ma'lumki, yirtqich qushlar tabiatda sanitarlar vazifasini o'taydi. Ular o'z o'ljalarini kasalmand yoki qari hayvonlar orasidan tanlaydi va shu orqali tabiatda turli yuqumli kasalliklar tarqalishining oldi olinib kelinadi. Ammo uzoq yillar davomida ular odamzod tomonidan maqsadsiz ravishda qirildi. Buning natijasida esa so'nggi 20 yillikda yer yuzida yirtqich qushlarning miqdori keskin kamayishi kuzatilmoqda. Shu jumladan lochinlar soni ham yildan yilga qisqarib borayotganligini e'tirof etish lozim. Oxirgi 20 yillik davomida mazkur qushlarning qariyb 10 barobarga qisqargani achinarli hol. Bu raqamlar mamlakatimizga ham taalluqli albatta. Respublikamiz Qizil kitobida bugungi kunda 52 tur qush Qizil kitobga kiritilgan bo'lib, bulardan lochinsimonlar ham o'rin olgan. Lochinsimonlarda 3ta tur bugungi kunda Respublikamiz Qizil kitobiga kiritilgan. Bulardan malla bosh lochin, ikkinchisi sapsan lochin va itolg'i. Ushbu qushlarni kenja turlari ham mavjud bo'lib, respublikamizning lokal hududlarida keng tarqalgan. Mallabosh lochinlar asosan tog'li hududlarda tarqalgan bo'lsa, itolg'i qushimiz Ustyurtni chinklarida, Qizilqumni past tog'larida, Nurota tog' tizmalarida, bundan tashqari Zarafshon tog' tizmalarida va Chotqol tog' tizmalarida tarqalgan. Ushbu qushlar asosan kemiruvchilar bilan oziqlanadi. Bundan tashqari mayda qushlarni ham ovlaydi. Umuman olganda lochinsimonlarni kamayib ketishiga asosiy sabab ularni yashash areallarini, uya qurish joylarini o'zlashtirilishi. Bundan tashqari ov maqsadida ushbu qushlardan foydalanish natijasida ushbu qushlarni tabiatdan olinishi natijasida lochinsimonlarni soni bugungi kunda kamayib ketyapti. Lochinlar sayyoramizdan butkul yo'qolib ketishining oldini olish uchun nafaqat soha mutaxassislari, balki barcha birdek jon kuydirishi lozim. Lochin ov qilish borasidagi noyob qobiliyati tufayli qimmatbaho qush hisoblanadi. Shu sababli mazkur jonivor brakonyerlar tomonidan ovlanib kelinadi. Lochinning itolg'i turi 2016 yil avgust oyida brakonyerlar tomonidan noqonuniy ovlangan, demak, qushlar tortib olinib, ular ma'lum muddat, demak, salomatligi tiklanib, tabiatga qo'yib yuborish holatiga kelgandan keyingina tadbirni amalga oshirishga ahd qildik. Ko'rib turganingizdek, bugun mana 19 ta o'sha lochin itolg'i turini biz bugun tabiat qo'yniga qo'yib yuboramiz. Tadbirdan ko'zlangan maqsad avvalosi bularni erkin tabiat qo'yniga qo'yib yuborish. Bu o'z-o'zidan, demak, tabiiy ko'payishga olib keladi qushlarni. Ikkinchisi, o'simlik va hayvonot dunyosini kelajak avlodga asrab saqlab qolish va ularga yetkazish. Ularga mana shunday hayvonlar, o'simliklar haqida tasavvurot uyg'otish kelajakda. O'zbekiston Qizil kitobiga kiritilgan yovvoyi qushlarni saqlab qolish maqsadida 2014 yilda Davlat biologik nazorati huzurida havaskorlar jamiyati tuzildi. Klub ishtirokchilari Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan lochinlarning kam uchraydigan oddiy lochin, itolg'i va sahro lochini kabi turlarini ko'paytiradi. Shuning barobarida ular brakonyerlar tomonidan ovlangan qushlarni parvarishlaydilar. Ularga passiv datchiklar o'rnatib, tabiatga uchirib yuborishadi. Bu safar ham klub a'zolari ana shunday xayrli ishga qo'l urdilar. Bir necha tadbirlar o'tkazganmiz, tabiatga qushlarni qaytarish maqsadida. Bugungi mana 19 ta qush ham bizga 8 oy oldin jamiyatimizga tushdi. Juda ham ahvollari nochor edi. Biz bu qushlarni reabilitatsiya qilib, mana tayyorlab, ona tabiatga yana qaytarmoqchimiz. Bu Davlat biologik nazorat markazi hududida joylashgan pitomnikning oldiga qo'ygan vazifalardan bir qismi xolos. Ayni paytda klub a'zolari tomonidan mazkur jonivorlarni himoya qilish borasida ko'plab ishlar rejalashtirilgan. Inson ongi va tafakkuriga san'atning, xususan musiqaning mo'jizakor ta'siri haqida ko'p gapirilgan. Lekin musiqa nafaqat insonning ruhiyatiga, balki tana sog'ligiga ham ijobiy ta'sir qilishi mumkinligini hamma ham bilavermasa kerak. Tibbiyotda musiqa san'atidan foydalanish musiqa terapiyasi deb ataladi. Musiqaning shifo